Bag'ayat xursandman, jonim, sani ko'rganimdan, yorim. Yonimda bo'lgin har doim. Shu qizga yetkaz, Xudoyim. Bilaman, lek bormoqdaman. Bu hayot qiynoqlar. Tuzukroq qizlar nomer bo'lsa, berlaring. Bor, bitta zo'ri bor, yozgin, tez o'riladi. 631 71 44. Voy, nomer ochki bo'layotgan ekan. Ko'proq berlaring, minutim qolib ketyapti bekorga. Hali besh olti tashlab qo'yaman SMS qilib. E, bittasi bor, faqat SMS lashadi. SMS man bor, o'rab olaveraman bo'yni. Voy, boya qizni nima deb talant qildim? Ha, Azizni qizi deb yozib qo'ydim. Allo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Uxlamayaptmidingiz? Kim bu? Man Shermanim. Qaysi Sher? O, sherlaringiz ko'pmi deymanda. O'yin qilmanglar, kim bu? O, telefoningizni громкость ini o'chirib gaplashing, ovozim o'zimga qaytib kelyapti. Kimsiz deyapman? Man Sherman deyapman, mana shunaqa qilib aytmayman endi. Kimligingizni aytasizmi, yo'qmi? Aytaman, aytaman. Oldin ismingizni ayting. Nomerimni bergan odam ismimni aytmadimi? Aytdi, просто o'zingizni og'zingizdan eshitgim kelyapti-da. Nomerimni qayerdan oldingiz, xo'p? Mahallangizda столба da yopishtirib qo'yilgan ekan, shu yerdan oldim. Mani nomerim столба da turadigan nomer emas. To'g'risini aytaymi, xo'p? Ayting. Paynetdan oldim nomeringizni. Man paynetga chiqmayman, ukamni chiqaraman har doim. Voy, ana ukangizdan oldim nomeringizni, ukangiz berdi. Ukam nomer bermaydi. Qayerdan olganingizni aytasizmi, yo'qmi? Voy, aytaman, aytaman. Oldin yaqindan tanishaylik, bir-birimizni bilaylik. Man bolalar bilan gaplashib yuradigan qiz emasman. Ya, man ham unaqa deyotganim yo'q, man ham yaxshi niyatda qo'yapman. E, balkim taqdirimiz birdir. Boshingizga qo'ngan baxt qushini uchirib yubormang. E, xullas, trubkani qo'ydim man. Manis, Xo'p, jonim. qolganini ertaga gaplashamiz. Xo'p, assalom. Xo'p, jonim, yaxshi dam oling. San ham yaxshi dam. Bilasanmi nima? Nima? Sani sevaman. Man ham sevaman. Bo'pti, telefonni qo'y. Yo'q, siz birinchi qo'ying. Aytganini qo'ygan, telefonni qo'y, bo'ldi, jonim. Keling, uchgacha sanab birga qo'yamiz. Xo'p. Bir, Ikki, ikki, uch. uch. Nega qo'ymading? O'zingiz ham qo'ymadingiz-u. Boshqatdan. Bir, ikki, Bilgin, jonim, bergan va'dalaring qildi qiladi. Otima yig'lar osmonlar ham seni, qaytmas sendan sado. Yurak bag'rim yig'lab qoldi ortingdan. Ammo